assalomu alaykum hammanglarga universal oshxonaga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan ajoyib tiramisu shirinligini uy sharoitida tayyorlaymiz hamma narsasini o'zimiz uyda tayyorlaymiz juda judayam mazali va oson tayyorlanadi qiyin joyi yo'q birinchi biza pecченьyisini pishirib olamiz ikkita tuxum kerak bo'ladi man ikkita porsiyaga tayyorladim va to'rtta tuxumga tayyorladim ikki marta pishirdim idishim katta bo'lgani uchun tuxumni oqini sarig'idan ajratib olamiz сахарный pudrani yarmini tuxum sarig'iga solamiz grammlarini video tagida yozib qoldiraman oq bo'lguncha yaxshilab aralashtiramiz endi tuxumoqini ham yaxshilab ko'pirtiramiz oppoq penka bo'lguncha keyin qolgan tuxum сахарный uh, pudrani yarmini solamiz yoki shakar solsanglar ham bo'ladi farqi yo'q endi tuxumni sarg'ini ustiga unni solib elab olamiz yaxshilab aralashtiramiz unni oxirda solsanglar ham bo'ladi farqi yo'q tuxum oqini yarmini solib yengil yengil aralashtiramiz tuxum sarig'i bilan endi qolgan tuxum oqini solib olamiz ustiga kraxmal solamiz Gramlarni albatta videoni tagida yozib qoldirishga harakat qilaman yaxshilab yengil yengil aralashtiramiz xamirimiz tayyor endi qopchamizga solib listimizga albatta qog'oz solib barmoqcha shaklida uzun uzun chizib chiqamiz qog'oz solishinlar shart qog'oz solmasa listilarga yopishib qoladi ustidan sahrni pudra sepib ikki martadan sepamiz keyin duxovkaga qo'yamiz o'n o'n ikki minutda bir yuz to'qson ikki gradusda pishib chiqadi mana pishib chiqdi pishgandan keyin buni sovutamiz ikkita tuxumdan yigirma to'rtta yigirma beshta pechenye chiqadi mana ichlari yaxshilab sovutishimiz kerak endi krem tayyorlashni boshlaymiz krem водяной banada tayyorlaymiz beshta tuxumimizni sarig'ini solamiz shakar solamiz yaxshilab oq ok, bo'lguncha shakarlari yaxshilab erib ketgunicha past olovda aralashtirib turamiz baland olovda aralashtirmanglar tuxum pishib qolishi mumkin mana oqardi ranglari endi buni chekiga olib yaxshilab sovutamiz yaxshilab oxirigacha sovishi kerak sovigandan keyin maskarpon solamiz quyuq sir bo'lishi kerak juda maskarpon topolmaganlar yog'li tvorog solishsa ham bo'ladi endi to'rt yuz to'rt yuz solib qaymoq o'ttiz besh foizli o'ttiz foizli bo'lishi kerak yaxshilab ko'pirtiramiz qattiq bo'lgunicha ko'pirib chiqqandan keyin boyagi tuxumli sirli massamizga qo'shamiz yaxshilab aralashtiramiz yengil yengil qaymoq cho'kib qolishi kerak emas tez tez endi oldindan damlab sovutib qo'yilgan kofeni olamiz pechenyelarimizni kofega bir martagina tezgina botirib qolpimizga terib chiqamiz kofe albatta sovigan bo'lishi kerak issiq bo'lishi kerak emas печеньеlar uvib qoladi ustiga kremni solamiz yaxshilab tekislaymiz xuddi shu narsani ikki marta qaytaramiz ustidan yana pechenye teriladi kremimizni yaxshilab tekislab olamiz albatta pechenyeni qilish xohlamaganlar magazindan tayyor svayardi печеньyesini olib tayyorlashsa bo'ladi farqi yo'q bu svayardi topa olmaganlar uchun o'zi uy sharoitida qiyilishini xohlaganlar uchun tayyorlab ko'rsatdim yaxshilab ustini kremlarini tekislab silliqlab olamiz kechqurun bilan холодильникga qo'yib qo'yamiz ertalab ustiga xohlagancha bezab berishinglar mumkin ustiga kakao yoki maydalangan shokolad sepib yasatishinglar mumkin man oddiy qog'ozlardan foydalandim lentalar kesib olib yo'l tushirib chiqdim sekin sekin qog'ozlarni olib tashlaymiz kesib dasturxonga tortishimiz mumkin yumshoqqina chiqadi mazalari og'izda eriydigan bo'ladi juda yam shirin bo'ladi kerami pishirig'ini ham tayyorlab ko'ringlar fikr mulohazanglarni albatta yozib qoldiringlar yangi retseptlar kimda qanaqa takliflar bo'lsa hammasini yozib kanalga a'zo bo'lishni unutmanglar hammanglarga kattakon rahmat keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'linglar